Davlatimiz rahbari 2020-yil yoshlar hayotida tub o'zgarishlar kelib bo'lishi haqida aytdi. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar eng avvalo ularning manfaatiga qaratilgan. Hozirgi ma'lumot hammaga birdek qiziq bo'lsa kerak. Andijon viloyatida hokimlik boshqaruvi endi 10 kun davomida yoshlar qo'lida bo'ladi. Batafsil navbatdagi lavhada bilasiz. Viloyat hokimi Shuhratbek Abdurahmonov navbatdagi hokimlik soatida viloyat hokimining o'rinbosarlari, shahar hamda tuman hokimlari va ularning o'rinbosarlari lavozimlariga eng iqtidorli, tashabbuskor yoshlarni 10 kun muddatga tayinladi. Joylardagi muammolarni o'rganish, mavjud kamchiliklarni bartaraf etishda faollik ko'rsatish, yangi larda yaratish, investitsiya, kommunal infratuzilma qo'yinki ijro hokimiyati bajarishi lozim bo'lgan barcha masalalar endi yoshlar nigohida. Yigit-qizlarning katta hayotga yo'llanma sifatida berilgan ushbu vakolat ularning shu kungacha egallagan bilim va ko'nikmalarini mustahkamlashi bilan birga katta tajriba, aholini rozi qilishdik ezgu maqsadni amalga oshirishga o'rgatadi. Men Jalaquduq tumaniga hozir hokim bo'lib ketyapman. Bu birinchidan tibbiyot sohasidagi odamman men. Birinchi marta bo'lyapti shu narsa. Endi 10 kun to'g'risini aytsam balki oz miqdor bo'lib qolishi mumkindir. Lekin shu 10 kunda ichida biz maksimal darajada o'zimizga oldimizga qo'yilgan mana shu maqsad vazifalarimizni iloji boricha amalga oshirishga harakat qilamiz degan umiddaman. Yoshlar kelajagimiz jamg'armasining Andijon viloyati bo'yicha koordinatori Bunyodbek To'xtasinov viloyat hokimining birinchi o'rinbosari lavozimiga loyiq deb topildi. Viloyatning taqdiri ishonch bilan topshirilgan yoshlar hokimlik soatidan so'ng oldida turgan vazifalar yuzasidan muloqotni boshlab yubordi. Prezident murojaatnomada ham berilib ketdiki, jinoyatchilik nisbatan yoshlarda ko'payib ketayotganligi, buni asosiy negiz bu hunarsizlik, kasb hunarga yo'naltirilmaganligidan, bekorchiligidan bo'ladi. Shuning uchun birinchi bo'lib qiladigan ishimiz, agar tashkil ishlariga yordam beradigan bo'lsangiz, yirik respublikadagi katta tadbirkorlarni olib kelgan holda ularni master klasslarni Andijon viloyatida uyushtirsak, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Investitsiya olib kirishdan oldin biz o'zimizni bolalarimizga investitsiya qilishimiz kerak shu bilimni berish uchun. Ya'ni Andijonda IT park qurmoqchimiz, IT park qurilishi boshlangan. IT park qurilgandan keyin kim ishlaydi u yerda? Biz hozirdan yaxshi-yaxshi bolalarga investitsiya kiritib, ularni o'qitib, tanlab, topib, IT park bitguncha ular tayyorlab olsak, IT park bo'sh turmaydi, u yerda ham odam ishlaydi. Hokimlik boshqaruvi davomida yoshlar tegishli tartibda barcha vakolatlardan foydalanishadi. Bu esa katta mas'uliyat va o'ziga yarasha sinov. Viloyat hokimining o'rinbosarlari va biz bosh barcha tuman shahar hokimlari lavozimlariga o'tkazgan barcha yoshlarimiz biz bugun halollik va poklik vaksinasini birinchi o'rinda o'zimizga yuqtirdik. Ya'ni nimaga? Xalqimizning har bitta bizga bildirgan ishonchiga halollik bilan, sidqidil bilan, sadoqat bilan mehnat qilishimiz kerakligini tushunib yetdik. Andijon viloyatida 43221 nafar bandsiz bo'lgan, ishsiz bo'lgan yoshlarimizni biz yoshlar, ya'ni shu lavozimga tayinlangan yoshlar o'z vaqtida kerak bo'lsa uxlamasdan, to'xtamasdan mehnat qilib ularni bandligini ta'minlashimiz va ularga yordam berishimiz kerak bo'ladi. Mazkur loyiha nihoyasiga yetgach, yoshlar tomonidan mavzuga doir insho yoziladi. Ular tomonidan bildirilgan taklif va mulohazalar kelgusida amaliyotga tatbiq etilishi rejalashtirilmoqda. E'tiborli jihati, mazkur loyihani amalga oshirish orqali yoshlar orasidan yetakchilarni saralab olish va ularning iqtidori, salohiyatidan kelib chiqib, nufuzli lavozimlarga tayinlash maqsad qilingan. Nargiza Ishonova, O'tkirbek O'zganov, yoshlar